Ispaniya bir allambalo o'yin ko'rsatib yubormadi, ammo shunisi ham Portugaliya terma jamoasiga kifoya qildi. Portugaliya ketdi, kecha Neymar ketgan edi va bugun Cristiano Ronaldo. Endi Ronaldo o'zini tayyorladi. 6-mundiali busiz ham men juda katta ish qildim dedi. Haqqi bor. Ronaldoda baribir juda katta faoliyat turibdi va kelajakda eslanganda bir boshqacharoq qirralarini esa Chempionlar Ligasini muntazam g'olibi, eng zo'r futbolchisi, eng ko'p goleadori yoki mingta gol urgandan keyin yana baribir boshqa gaplar bo'ladi. Ronaldo o'zi haqida gapiriladigan ko'p gaplar borligini biladi. Shuning uchun ishonch bilan aytdi. Mabodo yutqizib qo'ysak, mabodo bora olmasak, bu menga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Meni Cristiano sifatida eslay dedi. Ha, eslay Ronaldo hamda Messi o'rtasidagi raqobat vujudga kelgandan keyin bu sun'iymi yoki tabiiymi o'ta rivojlanib ketgani sababidan bu tomon Ronaldo hech narsa yuta olmadi deb qarayapti. Ronaldo muxlislari esa fojia sifatida ko'rishyapti-da. O'zi aslida, misol uchun, Cristiano Ronaldo bitta futbolchi shunaqa karyera qilib turib, Chempionlar Ligasida, klubida, terma jamoasida ham baribir Portugaliya degan kichkina mamlakatga kelib, u muntazam mundiallarda ishtirok etadigan, Yevropa chempioni qilgan, mana shunaqa terma jamoaga aylantirdi va bunda baribir Cristianoning roli juda katta. O'sib boraverdi. Buni esdan chiqarib qo'yishyapti, katta faoliyatni va Ronaldo butun bir fojiani tagida qoldi deyapti. Shu tortishuvning natijasi aslida do'stlar. Endi muxlislar armiyasi kattaligi uchun unaqa qabul qilinmaydigan bo'lib qoldi. Aslida Ronaldo shuni tushuntirmoqchi bo'ldi. O'zini o'zi tayyorladi baribir. Ispaniya raqib kuchli ekanligini tushunib turibdi. Ispaniyani biladi darajasi futbolchilar bilishadi. Messi bilan bo'lgan tortishuvi va armiya bo'lib ketgani ko'proq Ronaldoning ham o'ziga bosim yukladi. Butun musobaqalarda bosim yukladi. Jahon chempionligini yutmasa go'yoki hech narsa bo'lmaydi. Hech narsa bilan yakunlangandek tasavvur uyg'otdi ko'pchilikda. Aslida unaqa emas.